Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Avvalambor bugun mana shu kuyinib gapirayotgan, bergan topshiriqlaringizni hammasini yozib oldim, hurmatli prezident. Transformatorlarimizni olib kelib yangi qo'yganimiz bilan ham biznikilarni sovutadigani ham yo'q ekan, hurmatli prezident buni. O'zi ichkarida u necha grad issiqma ishlaydi. Tepada yana 50 grad u yonib ketishiga sabab bo'layotgan narsalarni ichiga kirganimizga chiqyapti. Xitoydan transformator olib keltirgizdim. Ruxsat bersangiz zavodini boshlayapman. Paxtabod tumanida, hurmatli prezident, transformatorni ishlab chiqaradigan 500 tadan 700 tagacha bir yillik ob'em chiqaradigan meni o'zimga, hurmatli prezident, 2700 ta kerak mana shu transformatordan. Ikkinchisi, hurmatli prezident, ruxsat bersangiz tabiiy gaz bo'yicha Andijon viloyatini aholisini, hurmatli prezident, juda aytdingiz, endi bizning eng oxirgi tochkamiz gaz bo'yicha 64% aholimiz suyultirilgan gaz foydalanadi. Oyiga 8000 tonna suyultirilgan gaz olamiz. Agar 8000 tonna oyma-oy kelsa, aholimizda hech qanaqa qilayotgan suyultirilgan gazda norozigarchilik, e'tiroz bo'lmaydi. Lekin albatta, hurmatli prezident, u yerdagi vaziyatni ham tushunyapmiz. O yilni boshidan beri 48000 tonna olishim kerak bo'lsa, hozir mana o'zingizlar ma'ruzangizda o'qidingiz. 40000 tonna keldi, 8000 tonna alayotgan yetishmovchiligi aholimizda alayotgan haqli e'tiroz bo'lyapti. Shu yetishmovchilikdan kelib chiqib, hurmatli prezident, uni olib kelib qo'ysak, hamma narsani alternativasi bor-da. Lekin tabiiy gazniki yo'q, faqat davlatning bo'ynidan bu narsa. Xudo xolasa bergan topshirigingizni namunali qilib bajaraman, hurmatli prezident. Rivojlangan davlatlarga suyultirilgan gaz baribir xususiy sektor olib keladi. Keyin raqobat kuchli bo'ladi. Ham arzon bo'ladi, ham sifatli bo'ladi. Nima kerak bo'lsa yaratib beramiz. Boshqa yo'limiz yo'q, tadbirkorlarimiz olib kelib beradi. Lekin ularga sharoit yaratish kerak. Temir yo'l sharoiti, transport sharoiti, bugungi masalalarning hammasini yana bir marta ichiga kirib, joy-joyiga qo'yib, suyultirilgan gazni ham Andijon tajribasini bekorga aytganim yo'q. Nima kerak bo'lsa hal qilib beramiz. Xo'p bo'ladi, hurmatli prezident.